mana bizni oshxona mana biz etajda oshxona asqari la televizor har bitta qavatda shuna televizor va konditsionerlar bu yaqib bezab tashlagan bolalar shu mana bu yoqda ovqat qilinadi ish bo'ladigan joy mana bu yoqda ovqat qilinadi shunaqa ikkita mana bu ham bor ish bo'ladigan joy ikkita bemalol ovqat qilsa bo'ladi ana maytanda saz bor turg'a ya ovqat yeyiladi valla gaplashib o'tiradi taqa joylar mana rasmni oshirib tashlashgan nina rasmni urish kerak qayerdadir shu bizni oshxona etajni oshxonasi